Otangga dars bermagin. Omading kelsa chopib, rizqing chala termagin. 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sen surgan shu davrni u bir paytlari surgan, sen ko'rgan shu xo'rozni jo'jaligida ko'rgan. Eshigingni terbatib, onang yonida turgan, 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Sendek aql rasoni keltirdi o dunyoga, ulg'aytirdi ko'chida qancha jabr jafoga. Senga o'xshash donolar yoqmas asli Xudoga, 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Farzandlaring oldida sen otangga qilmadoq, duo bersa bahron, bundan bo'lsin ko'ngling to'q. Ba'zi odamlarda hamma narsa bor, ota yo'q, 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Gohida so'z bermaysan tog'a amma xolangga, qiliqlaring o'rgatma kelajakda bolangga. Mayli dunyoga o't qo'y, kuyib bo'lsin alanga, 5-6 so'm pul topib, otangga dars bermagin. Rozi qilsa.